Salom alaykum, qadrli tomoshabinlar. Mana o'zi biz mana ikkinchi videoyimizni olishga harakatni boshladik, xudo xolasa. Mana o'sha kechagi stadionimizning orqasida, uddar-uddar joylar bor ekan, o'rmonlar bor ekan. Hozir o'sha yerga ketyapmiz. Aytishdan kiramiz, lekin men aytdan kiramiz lekin. Men prosta bu yozuvda olib qo'ymoqchiman. Xullas, quyosh mana shu yerda ko'zimni olyapti, mana shu uddar-uddar yozuvlar bor ekan xullas. Mana. Mana. Musr bo'lyaptimi? Yo, axlatxonami? Bilmayman. Mana. Mana hozir shu o'rmonga keldik, lekin o'zimiz nimaga keldik bu yerga? Nima sababdan keldik bilmayman. To'g'risini aytsam. Voy. Qayt ketyapsizlar sizlar? Не знаю, куда идём, это только дыра какая-то. Lekin o'zlari ham bilmaydi. O. Bag'dan anaqa bor ekan. Xullas mana. Nima ochadi? Это не кошка? Xullas, o'rmonga keldik qanaqadir. O'rmon. Cho? Cho, вернёмся домой, да? Ana, hozir qanaqadir o'rmon chay ekan bu. Lekin o'rmonmi, o'rmon emasmi, lekin bilmayman. Ketdik. Islar bosib ketdi shunday betimdan. Qanaqa joy ekan bu? Lekin o'zimiz ham bilmaymiz. Ana, senga aytdim-ku, mishiqmas deb, ash qushida lekin ishlasak bo'lardi. Ana shu alami tusi o'rmonda. Lekin qanaqa o'rmonligini ham o'zimiz bilmaymiz. Kichkinagina o'rmon ekan. Mana yo'lga ham chiqdik u joy ekan. Xo'p, hozir shug'ullanishga kirib ketyapmiz. Shug'ullanishga kiramiz. Shug'ullanishga kirishdan oldin baklashkada to'p tepdi. Baklashkada to'p tepyapmiz lekin. Shug'ullanishdan oldin, bitta kirishimizdan oldin, shug'ullanishdan oldin shu baklashga tepyapmiz. Baklashga tepmaymizmi? Baklashga tepib bo'ldi, degani shug'ullanishga ketyapmiz. Qaratchi aytganda, kechagi zalimizni ko'rgansizlar. Zalni ko'rdilaring. Bugun endi shug'ullanib, keyin qadrda ko'rishamiz. Mana biz уже shug'ullanib chiqdik. Shug'ullanib mana ketyapmiz. Kvartiramizga boramiz hozir. Kvartiramizga borib yuvinib ishga ketamiz. Shunaqa charchadim. Yugurib charchadim. To'g'risini aytganda shug'ullanib charchamadi, yugurib charchadik. Yugurib mana mana ketyapmiz, yo'lga chiqdik, darvozadan chiqyapmiz. Va to'xtanglar. Qanday shug'ullaninglar? Zo'r. Hozir ko'chaga chiqdik biz. Ya, uyga ketyapmiz. Kim bilan gaplashdi? Ha, bratchka qilasan. O'zi qatib qoldi. Nega? Hozir yo'lga chiqdik. Yo'lga chiqib, xudo xolasa ertaga o'sha binoga boramiz. Qanaqadir supermarket. Bu yo'lda shovqin bo'ladi. Ha.
kvartiramizga ketadigan yo'lda yurib ketyapmiz. Hozir mashinalarning ovozi gapirgan eshitilmayapti. To'g'risini aytganda umuman eshitilmayapti. Abdurashid, nazr. Hali shug'ullandinglar, zo'r shug'ullandinglar. Zo'rda. Abdurashid. Hop. Nazr o'qilib boramiz orqasidan. Hozir yo'ldan o'tyapmiz. Boramiz. O'tamiz. To'g'ri o'tib kvartiramizga ketamiz. Hali kuymadim dema, hayotga hali to'ymadim dema, hayotim meni suymadi dema, hayot oldi.